بسم الله الرحمن الرحيم. درس اللغة العربية لغير الناطقين بها. الدرس الأول برينش درس ديجان. الدرس درس الأول برينش ديجان. هذا بيت يقردن بوشيمس. هذا ديجان بو ديجان. هذا هانتي باستن أ زينتي باستن أ. Bu ikkita a hech ham o'zgarmaydi. Doim haza deb o'qiymiz. Qayerda kelsa ham haza deb o'qib ketaveramiz. Haza bu degani. Buni arab tilida ismi ishora deyiladi, ya'ni ko'rsatish olmoqchi. Haza baytun bu uy. Haza baytun bu uy. Haza masjidun bu masjid. Haza babun bu uy degani. Keyingisi haza kitabun bu kitob. Mana haza kitabun tini asini cho'zamiz. Haza kitabun bu kitob. Haza qalamun bu qalam. Haza qalamun bu qalam. Haza miftahun bu kalit. Miftahun kalit degani. Keyingisiga o'tamiz. Haza maktabun bu parta. هذا سرير بو سرير كروت. هذا كرسي بو كرسي. سرير درين اسم چوزامز. هذا سرير بو كروت. هذا كرسي بو كرسي ديان. كينجسي اند ما هذا اني اند سوال بيريابتلر بو نما ديابتلر. ما ديان نما ديان. ما هذا بو نما. Ana, uyni rasmi turibdi bu yerda. Ma haza, bu nima? Haza baytun, bu uy. A haza baytun, bu uy mi? A degani mi degani. Ya'ni bu kitobmi, bu qalammi, bu uy senikimi degandagi mi bor-ku, ana o'sha. A de, a mi degan. A haza baytun, bu uy mi? Na'am, haza baytun, ha bu uy. Na'am degan ha degani. Na'am degan ha degani. Haza baytun bu uy deyilyapti. Demak na'am ha degani. Baytun uy. Ma haza degani bu nima degani. Hop, keyingisiga o'tar ekanmiz. Ma haza bu nima? Haza qamisun bu ko'ylak. Keyingisi Ahaza sarirun bu karavat mi? Mana bu rasmga qarab savol beryaptilar. Bu karavat mi? Siz nima deysiz? La, yo'q. Haza kursiyun bu kursi deysiz. Tushunali? La degani yo'q degani, na'am degani ha degani. Haza kursiyun bu kursi degani. Xo'p. Ahaza miftahun bu kalit mi? Qalamga qarata aytyaptilarki, bu kalitmi deyaptilar. Miftahun qilib tini asini cho'zamiz. Miftahun bu kalitmi? Siz nima deysiz? La, yo'q. Haza qalamun bu qalam deb javob berasiz. Xo'p, keyingisi ma haza? Ma haza bu nima deyaptilar? Haza najmun bu yulduz. Najmun degani yulduz degani. Keyingisi tamrinun at-tamrinul awwalu birinchi mashq bo'ladi. Ana ma haza bu nima? Ana endi biz o'zimiz javob berishimiz kerak. Kalit nima edi? Arab tilida miftahun edi, to'g'rimi? Bu nima degandan keyin biz nima deb javob beramiz? Haza miftahun bu kalit deb javob beramiz. Tushunali? Keyingisi ma haza Bu nima deyaptilar. Nima bu rasmdagi? Kitob. Demak, haza kitabun deymiz. Haza kitabun bu kitob deb javob beramiz. Keyingisi, mana qalamga qarata savol beryaptilar. Ma haza. Bu nima? Javob beramiz. Haza qalamun bu qalam deb. Hop, keyingisi ma haza bu nima deyaptilar. Nima edi bu? Eshik. Arab tilidachi? Babun. Haza babun deymiz. Bu eshik
deb javob beramiz. Keyingisi, ma haza, mana uyga qarata savol beryaptilar. Bu nima? Javob beramiz. Haza baytun, bu uy. Keyingisi, ma haza, bu nima? Kursiga qarata aytyaptilar. Bu nima? Deb savol beryaptilar. Siz javob berishingiz kerak. Haza kursiyun, bu kursi, deymiz. Hop, keyingisi mana ikkinchi mashq. At-tamrinu sani, ikkinchi mashq. Ahaza baytun, mana masjidga qarata aytyaptilarki, bu uymi, deyaptilar. Siz nima deysiz? La haza masjidun, yo'q, bu masjid, deb javob berasiz. Keyingisi mana qalamga qarata savol beryaptilarki, ahaza miftahun, bu kalitmi, deyaptilar. Haza miftahun degani bu kalit degani, endi ani endi boshiga an olib kelsak, ahaza miftahun desak, bu kalitmi degan savolga aylanadi. Bu nima? Qalam, to'g'rimi? La, yo'q. Haza qalamun, yo'q, bu qalam, deb javob beramiz. Keyingisi mana ahaza qamisun, bu ko'ylakmi, deyaptilar. Mana. Na'am. Ha degani na'am. Ha. Haza qamisun. Ha, bu ko'ylak, deb javob beramiz. Keyingisi mana ahaza najmun, bu yulduzmi, deyaptilar. Nima deymiz? Na'am. Ha. Haza najmun, bu yulduz, deb javob beramiz. Keyingisi mana 3-chi mashq. At-tamrinu salisu, 3-chi mashq degani. Hop, iqra va kutub. Iqra degani yoz degani va uktub. Va kutub deb o'ylaymiz va yozgin degani. Iqra o'qi, va kutub va yozgin degani. O'qiymiz va albatta yozib olamiz. Shunda ancha zehnimizga o'rnashadi. Darsni ham to'liq inshaalloh tushunamiz. Haza maktabun. Ana endi bu yerda harakatlarni olib tashlayaptilar. A, I, U sini. Biz o'zimiz qo'yamiz harakatini. Chunki yuqorida o'tdik-ku hammasini, to'g'rimi? Haza maktabun, bu maktab, ya'ni parta. Haza masjidun, bu masjid. Haza qalamun, bu qalam. Ko'ryapmizmi? Haza doim bir xil bo'ladi, o'zgarmaydi. Maktabun mana. Haza maktabun, bu parta. Haza masjidun, bu masjid. Haza qalamun, bu qalam degani. Keyingisi mana haza sarirun, bu karavat. Ma haza, bu nima? Haza kursiyun, bu kursi, deb javob beramiz. Xo'p, ahaza baytun, bu uymi? La, haza masjidun, yo'q, bu masjid. Ma haza, haza miftahun, ana. Bu nima? Bu kalit. Tushunarli bo'lyapti darsimiz. Xo'p, keyingisi mana man haza, bu kim? Ana endi man degani kim degani. Ma bo'lsa nima bo'ladi? Man kim? Demak, bu kim, deb savol berilyapti. Javobiga ana rasmga qarata aytamiz. Man haza, bu kim? Haza tabibun, bu shifokor. To'g'rimi? Bu shifokor. Man haza, bu kim? Haza waladun, bu bola, deb javob beramiz. Keyingisi man haza, bu kim? Haza talibun, bu talaba. Talibun degani talaba. Ahaza waladun, mana rasmga qarata, bu bolami, deyapmiz. Mana biz o'zimiz sichqonchani olib kelyapmiz qizilda. Bu bolami. La haza rajulun, yo'q, bu kishi. Haza rajulun, kishi degan rajulun. Keyingisi mana ma haza, mana rasmga qarata savol beryaptilar. Ma haza, bu nima? Haza masjidun, bu masjid. Man haza, ha? Bu kim? Haza tajirun, bu tijoratchi, deb javob beramiz. Tajirun tijoratchi degani. Savdogar. Keyingisi haza kalbun, bu it. Ahaza kalbun, mana mushukka qarata savol beryaptilar.
Bu itmi deyaptilar. Siz nima deysiz? La haza qittun. Yo'q, bu mushuk. Qittun degan mushuk degan. Kalbun it degan. Haza himarun, bu eşek. Himarun degan eşek degan. A haza himarun, mana otga qarata aytayaptilarki, bu eşekmi deyaptilar. Siz javob berasiz. La, yo'q. Haza hisanun, bu ot. Keyingisi. وما هذا وبونما هذا جمل بو تويا جمل ديگاني تويا ديگاني و ديگاني اوزمزي و باركو انوار و احمد كيلدي ديگي و كينيسي ما هذا اني اندي بونما ديابتلر هذا ديكون بو خرس ديكون ديگاني خرس ديگاني اسلاب قولمزا من هذا من بو كم هذا مدرس بو اوقتوچه هذا قميص قميص نميده كويلك بو كويلك م لا هذا منديلون يوق هذا منديلون بو دست رومال منديلون ديگن دست رومال قميص ديگن كويلك لا يوق ديگن تمرين مشق اقرا واكتب اوقين ويازگين ما هذا؟ هذا قلم. بو يرده حركتلار يوك. اوزمز قويامز. ما هم خود شنده. هذاني اهلار اوزگرمگن ده. ماني كي هم اوزگرميد. استب قويامز. ما دائم من اصبلا اوقيمز. ما هذا؟ بو نمه. هذا قلم. بو قلم. قلم. هذا كلبون. بو ات. كلبون ات ديان. من هذا من من هم دائم شونده حالت ده بولده ایرم حالت لرده اوزگرش ممکن لیکن من کب حالت لرده من خب اقیمیز من دنکی هزه کرسه دائم من قلب نین سکونه بلن اقیمیز چونالیه من هزه بو کم هزه طبیبون بو شفاکار هزه جملون بو جملون نمیده تویه کنگیسه هزه کلبون لا هزه قطون بو ات ما لا يوق هذا قط بو مشك هذا ديكون بو خرز ما نعم ها نعم ها ديان لا يوق ديان قط مشك كينجس هذا حصان صوت تيباستن اكس اوغلنا ده برينشدن اكينشدن بو يرده چوزمز نيجي sotni tepasida a kelyapti, undan keyingi alifning a i u harakati yo'q. Shunda biz cho'zamiz. A haza hisanun bu otmi? La haza himarun yo'q, bu eshak. Haza mindilun bu mindilun nima edi? Dast ro'mol. A haza waladun? Na'am. Bu bolami? Na'am. Ha. من هذا بو كم هذا رجل بو كشي رجل ديگاني كشي ديگاني بو ني درسمز شندن عبارت والله اعلم بالصواب